Assalomu alaykum hammaga. Tak, bizda bugungi video roligimiz mana bunday kitayskiy kolonkacha haqida bo'ladi. Bu kolonkachalar qachonki mashinani zatniga urganingizda ovoz chiqaradi. Tut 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 qilib ogohlantiruvchi kolonkacha. Bu kolonkacha endi ko'proq Isuzu'larda, Kamazlarda, ba'zi Tracker, kombaynlarga ham ko'proq qo'yilgan bo'ladi. Endi yengil avtomobillarga ham qo'yib olsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Zatniga urganda orqada birontasi bo'lsa sal ogohlantirish bo'ladi. Kalonkani ovoziga qochishi mumkin agar xudo ko'rsatmasin tiyib ketsa. Ayb mendami, ayb sendami, ey yor degan qo'shiqda aytib yuraverasizlar. Endi buni ulanishga kelsak, ulanishi juda oddiy. Agar uy sharoitida kimdir ulamoqchi bo'lsa, mashinasiga qo'ymoqchi bo'lsa, men mana kabelini uzun qilib oldim. Ikkitagina kabeli bor. Mana bittasi qora, bittasi mana jigarrang qizil. Ko'p holatlarda ham qora qizil keladi. Qora doimiy ravishda ko'p holatlarda qora massa korpusga bo'yicha qatirilaveradi. Qizil pilusovoy tok bo'ladi. Buni ulanish tartibi men ikkita kabel tayyorlab olganman mana. Xo'p. Bu teskari ulansa ishlamaydi. Обязательно mana shu ulanishiga qarab qora shu massasini massaga, mana massasini massaga beramiz. Akkumulyatorda massasiga. Qizil kabelni mana pilusini mana pilusga berganimizda cholinadi. Mana ovozini eshityapsizlar. Xuddi shu holatda ishlaydi. Agar endi mana minusni pilusga berib turib, misol o'rnashmadi-yu. Minusini pilusga berib turib, pilus kabelni misol minusini pilusga minusga beradigan bo'lsak, bunda ishlamaydi mana. Bu tok tanlaydi, обязательно to'g'ri ulash kerak. Massani massasiga, pilusga ulaganda to'g'ri ulanadi. Endi uni ulanishi massani любой joyga korpusga yaxshilab qotirasizlar. Pilus tokini zatniga urganlaringda orqasi tokka pilusovoy tok boradi orqa lampochkasiga. O'sha pilus tokka zatniga urganda boradigan tokka pilusini ulab qo'yasizlar, minusini korpusga qatirib qo'yasizlar. Bo'ldi. Shu bilan olam guliston. Mana shunday ovoz chiqib zatniga urganda orqadagi odamni ogohlantiradi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bu arzimagan pul bo'lsa kerak, menimcha 35 yozib qo'yibdi, bilmayman endi 35 mingmi, endi bu 40 ming so'mmi. Kitayskiy mahsulot 12 voltligi ham bor ekan, 24 voltligi ham bor ekan. Rahmat, sog' bo'lasizlar.